00 71 45. Endi qaytib eslamaysanmi yoki meni izlamaysanmi? Hammasini unutasanmi? Mensizlikka ko'nikasanmi? Mayli, men ham izlamayman, o'tmishimiz eslamayman, hatto seni sog'inmayman, surating bilan ovunmayman. Endi qaytib eslamaysanmi yoki meni izlamaysanmi? Hammasini unutasanmi? Mensizlikka ko'nikasanmi? Mayli, men ham izlamayman, o'tmishimiz eslamayman, hatto seni sog'inmayman, surating bilan ovunmayman. Balki sevgimiz xato, balki tanishganimiz, nima qilgan bo'lsakda xato bo'lgan sevgimiz. U boshqa dunyo edi, meni boshqa dunyoyim, yulduzi ko'p osmonda, yulduzni debman oyim. Balki ko'zim ko'r bo'lgan, ko'rmaganman soxtalik, masofalar bor bo'lsa-da ko'rmagan qiyinchilik. Hammani qalbi bilan balki o'yin qilgan u, tuyg'ularni o'yin qilib ustimizdan kulgan u. Xo'p, mayli, endi ketdi bizdan uzoqlarga u, aslida yo'q narsa ekan sevgi degan bu tuyg'u. Qalbimiz bittasidan boshqasini ko'rmagan, unutaman degan aql, lekin yurak ko'nmagan. Har safar yoz o'tadi va kirib keladi kuz, taqdir ustimdan kulgandek uni qilar yuzma-yuz. Sevgimiz qayta qayta to'kilar misli xazon, u endi boshqa mavzu, hozir u bo'lgan armon. Endi qaytib eslamaysanmi yoki meni izlamaysanmi? Hammasini unutasanmi? Mensizlikka ko'nikasanmi? Mayli, men ham izlamayman, o'tmishimiz eslamayman. Mahmudjon bloger 00 71 45 taqdim etdi. Bilasanmi nima yolg'on menga bergan va'dalar, bizlar birga bo'lolmaymiz, hamma qarshi deb aldading. Aslida sen meni emas, o'zgalarni tanlading, balki soxta yolg'onlaring bilan ularni aldading. Ha, yana soxta kulgu va yana soxta qarash, sen uchun oddiy hol bu, sodda bo'llarni o'rash. Har xil mashinalarda ko'p qizlar qildi havas, ko'pchilikni hayotini zaharlading san maraz. Achinaman har kuni senga ketkazgan vaqtimga, hech kim rahna sololmaydi Alloh bergan baxtimga. Kun keladi hali yana uchrataman baxtimni, tun keladi gohida yangilaydi dardimni. Nega yana esladim, unutayin barini, hamon unutolmayapman otangni gaplarini. Baxt faqat pulda ekan, bilmagan ekanman u, bugun hamma narsam bor, baxtni his qilmadim u. Endi qaytib eslamaysanmi yoki meni izlamaysanmi? Hammasini unutasanmi? Mensizlikka ko'nikasanmi? Mayli, men ham izlamayman, o'tmishimiz eslamayman, hatto seni sog'inmayman, surating.